Assalomu alaykum akalar. Bugun sizlar bilan tezkor aviya. Bugun sizlarga Namangandan qo'yilgan reyslar haqida tushuntirib o'tamiz. Sizlar ungacha YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarimiz sizlar uchun manfaatliroq bo'ladi. Hop, Namangandan Irkutskka uni bagajligi 3.200 ming so'm chiqadi. Bez bagaji 3 million so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti ertalab 6:45 da, Irkutskka borib qo'nadigan vaqti 14:00 da borib qo'nadi. Namangandan Samaraga uni bagajligi 3.300 ming so'm chiqadi. Bez bagaji 3.100 ming so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti 19:50 da, Samaraga borib qo'nadigan vaqti 22:20 da borib qo'nadi. Namangandan Sochiga uni bagajligi 3.100 ming so'm chiqadi. Bez bagaji 2.900 ming so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti ertalab 5:50 da, Sochiga borib qo'nadigan vaqti ertalab 8 da borib qo'nadi. Namangandan Sankt-Peterburgga uni bagajligi 4 million so'm chiqadi. Bez bagaji 3.700 ming so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti ertalab 10:05 da, Sankt-Peterburgga borib qo'nadigan vaqti 13:25 da borib qo'nadi. Namangandan Vnukoga uni bagajligi 3 million so'm chiqadi. Bez bagaji 2.800 ming so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti 17:40 da, Vnukoga borib qo'nadigan vaqti 20:20 da. Akalar, sizlarga arzon narxlarda aviabiletlar narxini tanishtirib o'tdim. Kimga qanaqa arzon aviabiletlar zarur bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat aloqadamiz. Bizning manzilimiz Farg'ona shahar Tojmahal ro'parasida. Masofamiz uzoq bo'lsa, akalar, Telegram, WhatsApplarimizdan pasportlarni tashlasalaring, onlayn variantini ham yozib beraveramiz. To'lovini klik orqali to'lov qilasizlar.